Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Aytalim ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Bugungi darsimizda JavaScript va JavaScriptning bibliotekasi bo'lmish jQueryidan foydalangan holda oddiy kalkulyator qurishni ko'rsatmoqchiman. Darsimizni kuzatib borib, o'zingiz ham takrorlab ko'rishni unutmang. Har kim yangi tilni o'rganishi mumkin bo'lganidek, kodlashni ham o'rganishi mumkin. Aslida dasturlash chet tilida gapirishga o'xshaydi. Shuning uchun ularni dasturlash tillari deb atashadi. Ularning har biri o'z qoidalari va sintaksisiga ega. Ularni bosqichma-bosqich o'rganishi bir oz vaqtni talab qiladi. Dasturlash yoki kodlash jumboqni yechishga o'xshaydi. Ingliz yoki fransuz tilida deb faraz qiling, biz ushbu tillardan fikr va g'oyalarni xatti-harakatlarga aylantirish uchun foydalanamiz. Dasturlashda jumboqning maqsadi aynan bir xil. Siz shunchaki har xil xatti-harakatlarni haydab chiqarasiz va bu xatti-harakatlarni manbasi inson emas, aksincha kompyuterdir. Oddiy kalkulyatorlar bu bo'lish, ko'paytirish, ayirish va qo'shish operatorlardan iborat. Keling, mana shu darsda siz bilan biz oddiy operatorni qanday qilib qurishni boshlaymiz. Demak, boshlashdan oldin avvalambor sizga o'tgangi darslardan ozgina eslatma sifatida namunalar, ya'ni lavhalardan ko'rsatib o'tib ketaman. JavaScript to'g'risida biz dars o'tgan edik. Biz o'tgangi darsda JavaScript to'g'risida ozgina bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'lganmiz. Ya'ni JavaScript bu nima bu? JavaScript qaysi funksiyani bajaradi? Va naqadar muhimligi? JavaScript har xil funksiyalari bor. While, for, do while, infinite loop va boshqalar. Va bu darsda esa biz sizlar bilan JavaScript va jQueryidan foydalangan holda kalkulyatorimizni qurishni boshlaymiz. Mana o'tgangi darsda siz bilan biz alertdan boshlagan edik. Alert bu o'sha ogohlantirish. Demak, salom O'zbekiston deb yozganmiz. Va bu ekranga, ya'ni brauzerga Salom O'zbekiston deb chiqadi. Bundan tashqari biz qanday qilib dasturchilar izohlar yozishni ham o'rgangan edik. Izoh bu siz o'zingizga ma'lumki, kompyuter, ya'ni server buni e'tiborga olmaydigan matn. Ya'ni alertdan boshqa confirm, prompt. Confirm bu ish sizni tasdiqlash, ya'ni siz shuni xohlaysizmi, xohlamaysizmi, okay yoki cancel degan variantlar beradi. A prompt esa sizga shu o'zingizni matningizni, o'zingizni javobingizni kiritishga oynakcha ochadi. Mana ko'rib turganingizdek, biz document get element by id qilib, o'sha id div boxiga biz o'zimizni javobimizni yozyapmiz. Demak, sizningcha O'zbekiston poytaxti va poytaxt variable, ya'ni o'sha siz kiritayotgan mana matn bo'ladi. Mana javob ham chiqdi. Mana endi hozir siz bilan qanday qilib variablelar bilan ishlashni ham mana eslatib o'taman. Variable bilan esingizda bo'lsa, bu variable kompyuter xotirasiga siz qandaydir usul bilan ma'lumotlarni joylashtirasiz. Masalan, deylik, bir ma'lumotni kompyuterga joylashtirmoqchi bo'lsangiz, bamisoli siz o'sha ma'lumotni bir boxlar, yashiklar, ya'ni sunduk deysizmi, sandiq deysizmi, ularni ichiga joylab, ularga siz nom berasiz. Va kerakli paytda siz o'sha ma'lumotlarni o'sha sandiqchalardan yoki boxlardan chaqirib olasiz. Ularni biz variable deb nomlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, chaqpalak kabi for loop deydi. Bu yerda siz mana shu chaqpalakni 10 marta aylantirgan kabi har birta aylanganda mana ichida qandaydir voqealar sodir bo'lyapti. Bu yerda biz o'sha div degan nimani yaratyapmiz va ichiga box degan klass berib qo'ydik. 10 marta aylanadi. Har bittasida siz i, ya'ni o'sha sanoq, har bitta aylangan sonni yozib borasiz. Va hozir mana CSS ni ham yozib oldik.
Chunki JavaScript CSS bilan juda ham yaxshi ishlaydi. Mana box klassi. Mana bu yerda biz hozir nechta degan sanoq, ya'ni so'raymiz. Ya'ni foydalanuvchidan nechta shariklarni yaratishni xohlaymiz. Uni 5 ta dedik va 5 ta yaratildi. 10 ta desak 10 ta, 100 ta desak 100 ta. Mana bu yerda biz if statement, ya'ni if condition deyiladi. Bulardan ham foydalandik. Agar bunday bo'lsa, bunday qiling, agar unday bo'lsa, bunday qiling degan bu yerda shartlar. Mana bu yerda biz hozir juft va tog' sonlarga bo'lamiz, ya'ni i o'sha har bitta aylanganda bu foiz belgisi, bu o'sha qoldiqni chiqarishni operatori. Agar siz sonni ikkinchi songa bo'lganingizda, agar qoldig'i 0 bo'lsa, demak bu son juft son hisoblanadi. Aks holda bu tog' son hisoblanadi. Mana endi hozir biz o'sha bugungi darsimizda reja qilgan kalkulyatorni ham boshlasak bo'ladi. Mana HTML'ni boshlaymiz. Mana HTML bo'limini sal tezroq o'tkazib yubordim, chunki bizning asosiy e'tiborimiz JavaScript bo'limiga bo'ladi. Yana ko'rganingizdek, men calculator.html deb yaratdim. Bu yerda albatta JavaScript va jQuery degan faylni olib keldim. Mana hozir sarlavhasini o'zgartiramiz. Bizning calculator. Hozirgina CSS ni ham o'zgartiramiz. calculator.css. Va bu yerda bizga CSS, ya'ni mana shu kerakli bo'lgan CSS fayllar va Bootstrap JavaScript fayllarini olib kelishimiz shart. Bu aks holda Bootstrapimiz yaxshi yoki to'g'ri ishlamasligi mumkin. Mana CSS papkasiga kirib, biz o'sha bizga kerak bo'lgan calculator.css faylni ham yaratdik. Bo'ldi, mana boshlasak ham bo'laveradi. Men HTML bo'limini ozgina men tezlashtirib yubordim, chunki yana aytib o'taman, bizning asosiy maqsad JavaScript va jQuery. Mana ko'rib turganingizdek, kalkulyatorlarning har xil turlari bor. Windowsniki bir qanaqadir boshqacha, Macniki. Keling, mana shu MacBook kalkulyatorini qurishga harakat qilib ko'ramiz. Keling, shuni ochamiz hozir. Ko'rib oldingiz. Demak, kalkulyator bu nomerlardan va operatorlardan iborat. Kalkulyator degan deb ochib olamiz. U yerga sarlavhasini mening birinchi kalkulyatorim. Va biz tabellardan, ya'ni HTMLdan tabellardan foydalanamiz. Bu yerda buni ko'rib ko'rganingizdek, birinchi qatorga biz o'sha belgilarni kirgizdiyapmiz. Ikkinchi qatorga esa 7, 8, 9 va ko'paytirish bo'limlari, uchinchisiga esa ana har xillari va nihoyat 4-tinchisiga bu va oxirgisiga o'sha oxirgi 0 va teng belgisini kiritamiz. Men bir atolasi hozir CSS ni ham kodlarini yozib ketaman bu yerga. Mana ko'rib turganingizdek, kalkulyator ham sekin-sekin foyda bo'lishni boshladi. Ranglarga berish boshlaymiz. Ichidagi tekstlarni ham mana joy-joyiga qo'yib, o'rtaga, ya'ni text align qilib belgilaymiz. Yana ta'kidlab o'taman, agar bu sizga tezlik qilayotgan bo'lsa yoki ulgurmayotgan bo'lsangiz, bizning
YouTube kanalimiz MyITEDU YouTube kanaliga bemalol kirib, bosqichma-bosqich har bitta videoni ko'rishingiz mumkin va har hafta, har kuni biz yangi-yangi videolar qo'yib boramiz. Mana endi biz hozir sekin-sekin o'sha JavaScript bo'limiga mana tayyor bo'ldik. Bu jQuery deb nomlanadi. jQuery bu JavaScriptning yordamchi bibliotekasi desangiz ham bo'laveradi. Framework desam framework emas, lekin library, ya'ni biblioteka deya olamiz. jQuery'ning asosiy maqsadi bu kamroq kod yozish va ko'proq natija chiqarish. Shuning uchun bu jQuery'ning asosiy maqsadi o'sha domlar bilan, ya'ni HTML'ni dom deb nomlanadi, o'sha elementlar bilan yaqindan ishlash. Ularni juda ko'p selectorlari bor. Ya'ni HTML'ni qaysi burchagi va qayerda joylashishidan qat'i nazar jQuery bularni tanlay oladi va uni tarkibini o'zgartira oladi. Mana ko'rdingiz, biz hozir nomerlarni bosganimizda mana nomerlarni biz o'sha yerga chiqarishni boshladik hozir. Ya'ni dollar sign, ya'ni dollar belgisi bilan boshlanadi va funksiya, ya'ni bu hozirgi dollar sign function bu demak o'sha HTML dokumentini yuklashishigacha kutib o'tiradi. Let degan keywordni siz o'tgan safar ham ko'rgansiz. Let degani bu o'sha variable, yangi variableni yaratishingizda ishlatiladigan keyword hisoblanadi. Demak bu shablonga o'xshab ketadi. Mana ko'rib turganingizdek, shablonning ichida siz selector deb nomlanadi. Bu ichida ID bo'lishi mumkin, class bo'lishi mumkin. Va undan so'ng qanaqadir harakat, ya'ni click. Qanday harakat? Click bo'lishi mumkin. Move, ya'ni qibirlash. Siz sichqonchangizni 2 marta bossangiz, 1 marta bossangiz yoki uni qimillatganingizda qanday voqealar bo'lishini xohlaysiz? Mana shularni belgisini bildiradi. Mana hozir davom etamiz. Biz bu yerda sign, ya'ni belgisi. Demak, kalkulyatorda asosan birinchi raqamlar, ya'ni siz birinchi raqamni bosasiz va uni o'rtasida qandaydir belgi bosasiz va undan so'ng ikkinchi raqam bosiladi, teriladi va undan so'ng teng belgisi berilgandan keyin siz javobini ekranga chiqarib berishingiz kerak. Kichkina ekranini ko'rdingiz. Hozir biz birinchi nomer 0 deb olamiz va ikkinchi nomer. Mana sign. Demak, birinchi nomer, ikkinchi nomer va belgi. U belgi o'sha matematik operator bo'lishi mumkin: qo'shish, ayirish, ko'paytirish va bo'lish. Mana undan tashqari sizga bugun function degan mana yangilikni kiritmoqchiman. Function bu kodlarni jamlanmasini bitta joyga to'plash funksiyasi. Mana ko'rganingizdek, hozir har bitta kalkulyatorning har bitta o'sha belgisi va raqamlari bizga javob beryapti. Demak, biz ulardan qandaydir bosganimizda bir natija olyapmiz. Ya'ni mana 8 bosgan 8, 7 bo'lsa 7 va hokazo. Demak, bu ishlayapti degani. Endi hammasini biz qurishga bitta darsda ulgurmaymiz albatta. Lekin o'ylaymanki, keyingi darslarimizda biz albatta bularni sekin-sekin qurishni har birtasini bosqichma-bosqich birgalashib o'rganib va shuni tajribada ko'rib chiqamiz. Mana juda qiyin emas. Oddiy HTMLni tablada qurdik. Ozgina CSS bilan bezab ko'p deganingizdek bizda o'sha kalkulyator tayyor. Mana azizlar, aytib o'tganimdek, HTML, CSS, JavaScript va jQuery yordamida kalkulyator qurishni ham boshlab yubordik. Vaqtimiz chegaranganligi bo'yicha bugungi darsimizni to'liq qismini bizning YouTube kanalimizga o'tib ko'rishingiz mumkin. Agar sizga dasturlarimiz manzur bo'layotgan bo'lsa, MyITEDU kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr.